Assalomu alaykum. Kanalimiz, gruppalarimiz a'zolari, shoptolilar bor mana. Holatlarni ko'ring. Yerdan uzilgandan keyin bo'y baravar bo'ladi bular. Hammasidan bor, maydasi, katta bor. Olmalarimiz bor. Hammasidan olma ikki xil sortda bor akalar. Yirik-yiriklari kerak deganlarga ham yirik-yiriklari ham bor. Mana olmalarimiz. Giloslarimiz ham bor akalar. Giloslar ko'rib qo'yinglar mana aka. Giloslar hammasi yirik. O'riklarimiz bor akalar. Mana o'rik. O'riklarimiz ham bor akalar. Hamma sortdan bor akalar. Bemalol murojaat qilib telefon qilaverasizlar. 99 646 13 35 nomerga telefon qilib aytaverasizlar akalar.